Sizler yine 5 blokda İlham akangizni yanındamiz. Hozir zo'r ajoyib sizlar uchun prizlarimiz bor. Ko'p vaqtdan bana yine oq koftalarni qidirib yurardingizlar. Hozir kech bo'lsam İlham akangiz yine 7 bo'lsam o'tiribdi shu yerda sizlar uchun. Ham o'zingiz bir assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Partischilar assalomu alaykum. Xudo xolasa yangiliklar ko'p kelgan. Bundan buyog'i maktab o'quv yili munosabati bilan qizlarimizga, o'g'il bolalarimizga maktab formalarini olib keldim. Kofta yubkalar ham bor, koftalar bor, cholg'urlarim bor o'g'il bolalarga, oq ko'yliklarim bor. Xudo xolasa ko'p miqdorda keldi. Xudo xolasa kelinglar. Bozorga qaraganda arzon qilib beraman. Undan tashqari mana duvoykalarim bor. 45 mingdan sotib turgan duvoykalarim mana usti past qora bilan. Ertang 1-kun 28-iyul munosabati bilan skidga qo'yaman. Gulosolibda xabaringiz bo'lsin. Ertang chiqasiz axir. Ertaga chiqaman. Bu yerda shu yerda. Ava, faqat 1 kun mashina. 3 donasi 100 so'm. Oho. 3 ta ko'ylak, 3 ta duvoy. Necha so'mdan bo'ladi shunda? 33 mingdan to'g'ri. 33 dan to'g'ri. 35. Mana ikkita bo'ldi. Yana bitta olasiz 100 ming so'm pul bo'ladi 3 tasi. 3 tasi? 3 ta duvoyga 100 ming so'mdan. Xudo xolasa. Kelaverasizlar, arzon berishda davom etamiz. Yubkalar necha bu koftalar? Bular xudo xolasa 75 ming so'mdan. Eng arzoni necha? Eng arzoni. Eng arzoni 50 ming so'm. Mana chetda turganlar 50 ming, 45 ming so'mliklari ham bor. 75 ming so'mliklari ham bor. Yigitlarnikimi? Yigitlarniki ham 75 ming so'mdan. Birisini ochib ko'rsating ham. Ko'rsinlar. 1-klassdan to 6-7-klasslargacha tushiradi. Sifati zo'r. Hech narsa bo'lmaydi. Mana shular 65 ming so'm. 75 dan 65 dan. Cholunlari nechadan? Cholunlar ham shu pul 75 dan. Xudo xolasa kelishtirib beraman. Bir oq ham ko'rsatib bering endi. Sifati dim zo'r, xudo xolasa. Oq koftalarim mana. Bir-biridan chiroyli. Necha sinflar bo'ladi bu? Razmerlari bor mana 2 deb belgilangan. 1, 2, 3 bo'ladi. Demak, 1-chi, 2-chi, 3-chi klassda. Mana yuzini ko'rsatib bering yana. Mana. Shular 50 ming so'm shu? Ava, 50 ming so'm. Bular 50 ming so'm ekan. Ava, 75 ming so'mlilari ham bor, 65 ming so'mlilari ham bor. Bu yubkalar necha yana bular? Yubkalarim nimaniki bo'lsa kerak. Duvoykasi, usti pasti. Qani necha ular? 100 ming so'm mana shu. 100 ming so'm. Ha, usti pasti. Ava. Yana usti pasti, yana usti pasti. 100 ming so'm ekan. Oq ko'ylak yo'q axir. Yo'q, oq ko'ylagi yo'q. Endi kelyapti ulardan ham ertadan keyin bo'ladi. Xudo xolasa atrofdagi savdogarlarga qaraganda 5 ming 10 ming arzon berishga harakat qilaman. Maktab sumkalari galam. Sumkadan hozircha noma'lum, endi 3-4 kundan keyin ma'lumini aytamiz, xudo xolasa. Keyin bu kofta yubkalar necha? Kiyimlarim ham hammasidan bor. Yubka 150 ming so'm. Buni 120 ming so'mdan mana ichki xil modada kissalari bor. Toshkentniki, materiali zo'r. Razmer 50 dan 60 gacha. Necha so'm? 120 ming so'm. Bu ham 120, bunisi 130. Bu ham 120. Mana ular 100 ming so'mdan. Bunisi ham bu duvoyka, bu o'zi. Har xil svetlari bor ikkisini ham. Bu ham 120 mingdan. Mana unisi 110 ming, bunisi 100 ming so'm. Keyin markiza ko'ylak so'raganlarga keldi, yosh kattalarga razmeri 52 dan boshlanadi 62 gacha. Narxi 70 ming so'm. Material HB markiza. Yaqincha. Bular 70 ming so'mdan. Xudo xolasa kelaverasizlar, arzonroq qilib beraveraman. Musulmon partischilar. Like bosinglar, kommentariy yozinglar. Xudo xolasa yangiliklar oldinda. Azizlar, mestamizni yana topa olmabsizlar. Ongsadgina bir variantni aytaman. İntizorni 9 etajdan keladigan trotuarni bilasizlar yana. Berimiz Xivosdanka, bonimiz 9 etaj. Shu yo'ldan to'g'ri kelasiz bozor trotuaridan. Yine 5 blokni elde bo'ladi yana. Agar sum tarafdan netadan bo'lsangiz 5 blokni elde bo'ladi. Agar 9 etaj tarafdan kelsangiz 5 blokni oxiri bo'ladi. Kelaverasizlar. Birinchi zakritini darvozasi yana 5 blok o'tadigan darvozasini chap tarafida yana kelaverasizlar azizlar. Yig'lama.